kecha senga qarz berib turgandim. Ishlaring bitdimi? Kecha qarz berib turgandim-da, o'g'lim kasal deganiga 1 million. Nima qilshayasan? Kecha pul kerak bo'lib, itga ham tiz cho'kmoqchi bo'lib turganingda men kor keldimmi? Yo yolg'on gapiryapmanmi? O'zi cho'ntagida xemir yo'q. Kibri olandi oladi. Yana bunga yaxshilik ham qilibman men. Ha, shunday degan. Mana u senga Tushunmadim. 1 million qarz berganmiding, bu oshig'i bilan. Qolganiga ko'ylak lozim olib, xotining bilan klublarga borib yurgin, xo'p. Nima ko'karyapsan? Erkak kishi yaxshilik qildimi? Yaxshiligini minnat qilmaydi. Minnat qildimi, demak u ayol kishi. Ha, keyin aytgancha, menga telefon qo'yurmagin, xotinim rashchiroq.